masalan pishmagan mevani yeyishlik masalan yong'oqni achchiq paytida bir siqimini yeb oling nima olasiz O'zingizga zarar bo'lishi aniqmi gunohkor o'lasiz gunohkor o'lasiz Farzandlarga nisbatan ham xuddi mana shunday meva va sabzavotlarni yuvmasdan yeyish inson o'zini o'zi o'ldirishiga o'xshaydi dalilimiz bor min iza asmara mevalaganda ya'ni pishganda mevalardan yenglar deydi Alloh taolo qur'onni anom -an -an surasida bu nima degani pishmasdan turib yema degani biz xom payti yeb bizga zarar qilishi mumkin bo'lgan narsani yeyishlik mumkin emas deb aytyapmiz Alloh taolo pishgandan keyin yegin deyapti masalan mevalar bor masalan badriniham kichkinaligi desangiz zo'r katta yeyib ketganda pishib ketganda bo'lmaydi shuning uchun hamma narsa emas salomatchiligimizga zarar qiladigan narsani pishmasdan turib yemaymiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam imomi toboraniydan keltirgan hadisda aytadilar diqqat qilinglarda o'sha mevani yuvmasdan yeyishlikka taalluqli narsa shart olib man akala yeeraveamizu Rasul aytadilar imomi toboroniyda kimda kim, kim ifloslik narsani iflos narsani kir narsani loy narsani balchiq narsani yesa yuvmasdan go'yo o'zini o'ldirishga yordam beribdi mevalarni yuvib yeyishlikni bizga tabiblardan burun kim aytgan ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ya'na rasulullohchi bizga o'xshab suvi serob bo'lgan yurtda yashamaganlar sahroda suv ko'p bo'lmagan joyda yashayotgan xalqlarga yuvmasdan yemanglar deyapti mikrob degan narsa keyin aytilgan mikrob degan narsa keyin aytilgan ammo payg'ambarimiz mevani yuvmay yemanglar deyapti shuni o'rgataylik bolalarimizga tabiblar ham ayni shu narsani aytadi yuvmasdan yeyishlik falon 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 kasallarni keltirib chiqaradi deydi mana shu juda ko'p kasallarni yoyilishiga sabab bo'ladi yana qarang solmon forsldan rivoyat qilinadi bu hadis sunani termiziydan diqqat tavratda o'qidim albatta ovqatning barakasi ovqatdan keyin tahorat qilishda ya'ni qo'l yuvishda tavratda o'qigan shu narsani rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdim rasululloh aytdilar barakatu ba'dahu. ovqatni barakati undan burun tahorat qilishlik va undan keyin tahorat qilishlikdadedi oho har doim tahorat qilamizmi endi yo'q bu yerdagi tahorat namozga qilinadigan tahorat emas qo'lni ikki qo'lni va og'izni ay yuvishlik aytilgan. demak yeyyotgan ovqatimizda bo'l, zo'r odatimiz bor a mehmonga kirib ketsa nima qiladi chiqqanimizda nima qiladi amin qoshiq yeganman deysiz qoshiq qoshiqde demak ovqatning barakoti dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ovqatni yeyishlikdan avval qo'l yuvishlikda va undan keyin qo'l yuvishlikda biz